Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana dengizlar hukmdori bo'lib yotibdi. Allohning rahmati yog'yapti. Mana mahallaga suv bosgan. Mana ko'chaga chiqib ketyapman endi. Allohdan so'rab ishga chiqib ketyapman. Mana dengizlar hukmdori mahallamiz. Mana suv. Yomg'ir to'xtamay yog'yapti, go'zal bo'lib, shirin bo'lib yog'yapti. Xudo xohlasa chiqib ketyapti ishga. Ishlaringlarga rivoj hammanglarni. Azizlar, sekin ishga yo'l olib chiqib ketyapman. Mahallada shunaqa gaplar. Suvlar bosgan. Tepadagi suv hammasi mahallaga keladi. Mana tepadagi suv dengizdaqa keladi. Mana hammasi shu yoqqa pastga tushadi. Hech kim hech qanaqa qilmayapti. Murojaat qildik, hech kim quloq solmadi. Mana suv bosib mashaqqa tushadi, oxiriga to'planadi. Hech kim quloq solgani yo'q. Aziz obunachilar, shunaqa gaplar. Lekin rahmat, Allohning rahmati yog'ilyapti mahallaga. Shunaqa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, yaxshi ishlab olinglar.